Assalomu alaykum, diabetni davolash kanali muxlislari. Bugundan yangilik bor. Hozir sizlarga uni kompyuterda tushuntirib beraman. Mana bu akamiz avval ham intervyu berganlar, diabetdan tuzalgan, remissiyaga erishgan akamiz. Aka, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Balandroq gapiring, muxlislar eshitsin sizni. Assalomu alaykum. Diabet necha yildan beri edi? 5 yildan beri diabet edim. Xudoga shukr, mana hammasi zo'r. Qanchadan beri qondagi qandingiz oshmayapti? Toshdi 9 oy bo'ldi. 9 oydan beri. Bugun qondagi qandingiz necha chiqibdi? Mana bitta. 5.6. Ovqatdan keyin 5.9. 5.6 och qoringa, ovqatdan keyin 5.9. Hozir kompyuterda yana hammasini tushuntiraman. Glikerlangan gemoglobin 5.6 chiqdi. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Hali qolganini gaplashamiz. Aka, sizga ham rahmat. Rahmat. Hurmatli kanalimiz muxlislari, qandli diabetni endi davosi bor. Butun dunyo tan oldi va kim diabetdan tuzalsa, qandli diabetni remissiyasiga erishdi deb diagnoziga qo'yiladi. Mana shuncha yillardan keyin butun dunyo tan oldi. Qandli diabetni klinik remissiyasi degan diagnoz bor va uni maxsus kasalliklarni xalqaro klassifikatsiyasi bo'yicha unga hatto maxsus kod berildi. Bu bemorga tibbiy xizmat ko'rsatish va uni strahovkasi, sug'urtalash uchun kerak bo'ladi. Kimga mana shu kod qo'yilgan bo'lsa, bu bemor qandli diabetdan tuzalgan hisoblanadi. Videoni oxirigacha ko'rsangiz, bu yerda nima xatoligini va qayerida noto'g'ri informatsiya borligini o'zim tushuntirib beraman. Hozir mana siz ko'rgan intervyuda bemorimiz qandli diabetdan tuzalgan. Bu bemor 5 yildan beri qandli diabet bilan xasta edi. Endi davodan keyin glikerlangan gemoglobini 5.6, och qoringa qondagi qand 5.6 va ovqatdan keyin qondagi qand 5.9. Bu bemor diabetni klinik remissiyaga erishdi deb diagnoz qo'yildi. Bu birinchi bemorim. 5 noyabr 2025 yilda birinchi bo'lib shu diagnozni qo'yib berdim. Kim tuzalsa endi diagnoziga qandli diabetni remissiyasi deb diagnoz qo'yiladi. Bu xabar 1 oktyabrda chiqqan va mana bu maqola 16 oktyabr 2025 yilda chiqqan. Amerika oilaviy vrachlar assotsiatsiyasi mana qaror qilgan, kimda glikerlangan gemoglobin 6.5dan kam bo'lsa va 3 oy mobaynida qand pasaytiruvchi preparatlar qabul qilmasa, endi uni diagnoziga qandli diabet 2 tip remissiya deb diagnoz qo'yiladi va qaysi yo'l bilan erishilgani yoziladi. Operatsiya yoki ozish orqali yoki dieta va sport orqali erishilganini yozib beramiz. Glikerlangan gemoglobin nima va u nimani anglatadi? Nima uchun diagnoz qo'yishda bu narsani bilishimiz kerak? Shuni yana bir marta tushuntirib ketaman. Eritrositlarning ichida gemoglobin degan oqsil bo'ladi va qondagi glyukoza fermentlar ishtirokisiz ana shu gemoglobinga yopishib qoladi. Buni qanaqa qilib tushuntirsa bo'ladi? Agar siz idishga shakarli suv solsangiz va uni ichiga bodring solsangiz yoki sabzi solsangiz yoki xohlagan mahsulotingizni solsangiz, bir necha oy o'tgandan keyin o'shani tarkibiga shakar o'tadi va u mahsulot shirin bo'lib qoladi. Organizmda ham qondagi qand ayniqsa yuqori bo'lganda gemoglobinga yopishib qoladi. Glikerlangan gemoglobin degani 100% gemoglobindan qancha qismiga shakar yopishib qoldi degani va bu oxirgi 2-3 oyni ichida bemor necha qondagi qand bilan yurganini bilish uchun kerak bo'ladi. Agar sizda glikerlangan gemoglobin 10 bo'lsa, demak 10% gemoglobiningizga qand yopishib qolgan. Glikerlangan gemoglobin normada 5.7%dan kam bo'ladi. 5.7%dan 6.4%gacha chiqsa prediabet deb diagnoz qo'yiladi va 6.5 yoki undan baland chiqsa diabet deb diagnoz qo'yiladi. Va glikerlangan gemoglobin
netchiligiga qarab bemor kun davomida necha qondagi qand bilan yurganini aniqlasa bo'ladi. Misol uchun kimda glikirlangan gemoglobin 6,5% bo'lsa, och qoringa qondagi qandi o'rtacha 6,5-7 millimol litr bo'lgan, kun davomida 7,8 millimol litr atrofida yurgan, ovqatdan keyin 8,5-9,5 millimol litrgacha ko'tarilgan. Glikirlangan gemoglobin 6,5 qandli diabetni remissiyasi emas. Butun dunyo yana adashyapti. Bir necha yil oldin buni aytgandim. Diabetni davolash qiyin. Bemorlar ham, vrachlar ham qiynalib ketishdi. Shuning uchun endi rasxodlarni kamaytirish uchun bemorlarga strahovka orqali tekin xizmatlarni, bemorlarga beriladigan tekin dorilarni kamaytirish uchun qandli diabetni remissiyasi degan diagnozdan foydalanish boshlandi. Qandli glikirlangan gemoglobini 6,5% yurgan odam doimiy ravishda qondagi qandi baland yurgan odam hisoblanadi. To'g'ri, qondagi qand unchalik ham baland bo'lmaydi, lekin qondagi qandi doimiy kun davomida baland yurgan odam hisoblanadi. Aslida glikirlangan gemoglobin birinchi marta 6,5% chiqsa, bu bemorga qandli diabet deb diagnoz qo'yiladi. Va 6,5 glikirlangan gemoglobinni diabetni klinik remissiyasi deb registratsiya qilish bu juda ham noto'g'ri narsa. Qaytaraman, glikirlangan gemoglobini 6,5% yurgan odam och qoringa toki 6dan 7 gacha, ovqatdan keyin 8dan 10 gacha yurgan va kechqurun qondagi qandi 6 millimol litr bo'lgan bo'lishi mumkin. O'rtacha kun davomida 7,8 millimol litr atrofida yurgan bo'ladi. Men sizga ko'rsatgan bemorimda glikirlangan gemoglobin 5-6% edi. Bu norma hisoblanadi. Och qoringa qondagi qandi 5,6 millimol litr, ovqatdan keyingisi 5,9 millimol litr edi. Bu xuddi sog'lom odamnikidagi hisoblanadi. Mana shuga qanaqa qilib erishdik? Bir necha yillardan beri mana intervyular beraman sizlarga. Bemorlarimiz tuzalib intervyular berishadi. Hammasiga guvohsiz, 200 dan oshiq intervyular bor. Agar bemorlarni birma-bir sanab chiqsak, 200 dan oshiq chiqadi. Videolarni hammasini ko'rishingiz mumkin. Qandli diabetni davolash mumkin. 10 yil bo'ladi yaqinda bu bilan shug'ullanayotganimga. Dieta qilish kerak, sport qilish kerak. Vrachingiz yozgan dorilarni ichishingiz kerak. Qondagi qand pasaysa, dorilarni kamaytirasiz. Gormonlar bor. Insulin rezistentligini kamaytiradigan bu gormonlar aslida jinsiy gormonlar yoki dehidroepiandrosteronni buyrak usti bezini gormonlari yoki boshqa bir gormonlar hisoblanadi. Vitamin D bor o'rtada. Bularni hammasini to'g'irlash kerak. Mana shu haqiqiy remissiyaga olib keladi. Hozir negativchilar har xil o'zini fikrini yozishni boshlashadi. Sen butun dunyodan ham aqllimisan? Yoki yana boshqa gaplar yoziladi. Men bu narsaga tayyorman. Biz 10 yildan beri to'g'ri yo'ldamiz. Bemorlarni xuddi sog'lom odamdagi tuzatib, sog'lom odamni darajasiga yetkazib davolasak, faqat shularga qandli diabet remissiya deb diagnoziga qo'yishimiz mumkin. Balki bir necha yillardan keyin butun dunyo buni xatoligini tan olar, balki yaqin yillar ichida tan olishar. Lekin siz to'g'ri yo'ldasiz. Mana kanalimizda dieta va sport bo'yicha marafon degan videolarimiz bor. Ko'ring. Dori va gormonlar faqat tekshiruvdan keyin yoziladi. Dori va gormonlar faqat tekshiruvlardan keyin sizga nazначение beriladi. Kanalni kuzating. Bundan ham ko'p yaxshi videolarni sizga e'tiboringizga havola qilamiz. Sog' bo'linglar, ko'rishguncha xayr.